pulu bilan, mansabi bilan yoki kimi bilandir o'zini katta olayotganlar, katta olmang aka, katta olmang. Alloh hadisi qudsiyda va'da bergan. Kim o'zini katta olsa, men uni sindiraman degan Alloh. Alloh xor qilib qo'yadi. Zo'ravonlik qilmang. Ichimizda mabodo jismonan baquvvat yoki bitta sportga qatnashgan bolalar, ey, to'g'ri. Tan olamiz, siz sportsmensiz-da. Xo'p, sportsmen bo'lganingizda bitta duradgor qilgan ishni qila olmaysizmi? Chunki siz duradgor emassiz-da. Siz xo'p qanaqadir himmat qildingiz, sportsmen bo'ldingiz deylik. U aniq urib qo'yishingiz. Bu hozir men sizga yo'liqmagan bo'lsam ham, siz bilan urushmagan bo'lsam ham, siz urib qo'yasiz, siz sportsmensiz-da. Bu degani sportsmen degani o'zini ishini qilaversa, urib yoraversa, sport nima degani o'zi? Sport sog'liq garovi degani. Sog'liq uchun trenirovka qilish bu vojib. Sog'liq uchun trenirovka qilish bu ibodat. Lekin zo'ravonlik uchun, olib tashlik uchun, zulm uchun qilingan trenirovka bu harom bo'ladi, bolalar. Zo'ravonlik uchun zalga kirasiz, u harom shu. Birovni urish uchun shug'ullanasiz, u harom shu.